Bugungi globallashuv jarayonida jahon hamjamiyati xalqlar o'rtasidagi tinchlik, totuvlikni saqlash va yanada mustahkamlash uchun diniy bag'rikenglik masalasiga alohida e'tibor qaratmoqda. Aytish kerakki, ona diyorimiz O'zbekistonda ham bu masalaga davlat siyosatining ustuvor vazifalaridan biri sifatida qaralib, izchil chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Bosh qomusimizda ham mamlakatimizda yashayotgan barcha millat vakillari millati, tili, e'tiqodi, ijtimoiy holatidan qat'iy nazar O'zbekiston xalqini tashkil qilishi va ularning huquq va manfaatlari, shuningdek, e'tiqod erkinligi mustahkamlab qo'yilgan. Bularning barchasi o'z navbatida mamlakatimizda 130 dan ortiq millat va elat vakillarining ahillikda yashashlariga xizmat qilmoqda. Bugun yurtimizda faoliyat ko'rsatib kelayotgan Bahoiylar jamoasi ham yurtimizda yashab, ibodatlarini emin-erkin ado etib kelmoqda. O'zbekiston Bahoiy jamoasi turli odamlardan tashkil topgan bo'lib, ular turli yosh, millat va jamiyatimizning turli toifalaridan iboratdir. Biz hammamiz shunga qaramasdan yagona maqsadga, ya'ni insoniyatga xizmat qilishga harakat qilamiz. Shaxsan mening yo'nalishim dokumental kino va dokumental fotografiya. Menga o'xshagan yoki o'xshamagan turli xil, har xil odamlar bu jamoada vakillari hisoblanadi. Va O'zbekistonda Bahoiylar jamoasi bir emas, ayni paytda 6 ta shaharda mavjud. Bu jumladan hozirgi paytda Buxoroda, Samarqandda, Jizzax, qolaversa Qarshi, Navoiy, Toshkent shaharlarida Bahoiy jamoalari ro'yxatdan olingan. Bu 1992-yildan beri bularning hammasi davlat tomonidan tan olinib, ro'yxatdan o'tkazilgan. Bahoiylar dini 19-asrning o'rtalarida forslar davlatida paydo bo'lgan bo'lib, 1885-yilda ushbu dinning ilk izdoshlari Muso og'a va Rahim og'a ismli savdogarlar Samarqand shahriga ko'chib kelishgan. Bahoiylikni O'zbekistonda birinchilardan bo'lib afg'on millatiga mansub bo'lgan samarqandlik tabib Atoullohxon qabul qilgan. Shu tariqa Bahoiylar jamoasi faoliyati boshlangan. Bahoiylik dinining yurtimizdagi tarixiga nazar soladigan bo'lsak, ilk bora 19-asr oxiridan Samarqand, Buxoro va Toshkent shaharlarida Bahoiylar vakillari paydo bo'la boshlagan. 20-asr boshlariga kelib, Bahoiy jamoalari ham shakllana boshlagan. 1916-yilda Bahoiylarning birinchi bosmaxonasi Vahdat tashkil etilgan. Vahdat so'zi birdamlik degan ma'noni anglatadi. Mazkur bosmaxonada chop etilgan ayrim diniy ma'rifiy mavzudagi adabiyotlar bugungi kunga qadar saqlanib qolgan. Sobiq ittifoq davrida Bahoiylar boshqa din vakillari kabi ta'qibga uchraydi. Shu sabab Bahoiy jamoalar o'z faoliyatini uzoq yillarga to'xtatishga majbur bo'ladilar. Zamonaviy davlatning maqsadi jamiyatda hamjihatlik va barqarorlikni, inson huquq va erkinliklarining samarali himoya qilinishini ta'minlashdan iboratdir. Zero, mamlakatimizning taraqqiy etishi avvalambor undagi barqarorlik, millatlararo totuvlik va dinlararo bag'rikenglik muhitining saqlanishiga ham bog'liq. Mustaqillikdan so'ng O'zbekistonda vijdon erkinligi va diniy tashkilotlar to'g'risida qonun qabul qilinib, davlatimizning oqilona siyosati sabab Bahoiylar o'z faoliyatini yana davom ettira boshladi. Ayni paytda O'zbekistonda 1000 ga yaqin Bahoiy dindorlar istiqomat qilishadi. Mamlakatimizda Bahoiylarning 6 ta jamoasi mavjud bo'lib, ular Toshkent, Ohangaron, Samarqand, Jizzax, Buxoro va Navoiy shaharlarida faoliyat ko'rsatib kelmoqda. Yaqinda poytaxtimizda Bahoiy e'tiqodi asoschilarining 200 yilligi nishonlandi. Unda O'zbekiston Respublikasidagi diniy konfessiyalarning a'zolari ishtirok etdilar. Tadbirda millatlararo totuvlik va diniy bag'rikenglik muhitini o'zida aks ettirgan video lavhalar namoyish etildi. Mamlakatimizda shu jamoalarning tiklanishiga sabab avvalambor O'zbekiston Respublikasining mustaqillikka erishishi, keyin barcha din vakillarining teng huquqligini kafolatlay oladigan konstitutsiyamizning qabul qilinishi va 1992-yilda vijdon erkinligi va diniy tashkilotlar to'g'risidagi qonunning qabul qilinishi demak sabab bo'ldi.
mana shu davr ichida, ya'ni 1992-yil davri oralig'ida O'zbekiston Respublikasi tomonidan Bahoiy e'tiqodi rasman tan olingan hisoblanadi. Din erkinligi va diniy tashkilotlar to'g'risidagi qonunga muvofiq Bahoiy jamoalari boshqa din e'tiqod vakillari bilan hamkorlik qilib kelishmoqda va mamlakatimizning ravnaqiga va birdamligiga hissa qo'shib kelishmoqda. Shuni aytib o'tish joizki, bu yili Bahoiy jamoasi mamlakatimizning bag'rikenglik va millatlar aro totuvligiga hissa qo'shgani uchun O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi huzuridagi diniy ishlar bo'yicha qo'mita tomonidan faxriy yorliq bilan taqdirlandi. 2018-yil Din ishlari qo'mitasi qoshida konfessiyalar ishlari bo'yicha kengash tashkil etilgan bo'lib, 16 ta diniy konfessiya, jumladan Bahoiylar jamoasi ham ushbu kengash a'zosidir. Jamoa a'zolarining so'zlariga ko'ra, o'zaro faoliyat ularga bir-birlariga nisbatan bo'lgan bag'rikenglikni ta'minlashga yordam beradi. Духовно-нравственные программы Jamoamiz tomonidan tashkil etilgan diniy ma'rifiy dasturlarda bolalar va o'smirlarga insonlarni birlashtirishga xizmat qiladigan ezgu qadriyatlar turli xil metodlarda o'rgatiladi. Barchaga ma'lumki, O'zbekiston ko'p millatli mamlakat hisoblanadi. Mamlakatimizda barcha din vakillari qatori bizga ham diniy e'tiqod erkinligi ta'minlangan. Barcha ibodat va rasm-rusumlarimizni erkin ado etamiz. Buning uchun minnatdorlik bildiramiz. Bolalarning shakllanishida yana bir muhim jihat borki, bu ularning axloqiy tarbiyasidir. Bu narsa kelajakda bolaning baxtini ham kafolatlaydi. Jamoamizda tashkil etilgan bu kabi bolalar to'garaklarning asosiy maqsadi ham ularni ezgulik, yaxshilik, mehribonlik va butun insoniyatga muhabbat ruhida tarbiyalash hamda ularga barchaga o'rnak bo'ladigan ta'lim-tarbiyani berishdir. O'zbekistondagi barqarorlikni hamda davlat va jamiyat taraqqiyotini ta'minlashda mamlakatimizda istiqomat qilayotgan 130 dan ortiq millat va eratning o'zaro totuvligi, shuningdek, rasman ro'yxatdan o'tgan 16 diniy konfessiya vakillari o'rtasida yaratilgan bag'rikenglik munosabatlarining ham o'rni juda katta. Bu ayni paytda O'zbekistonning barcha sohadagi islohotlarida ham o'z aksini topgan. Xususan 2017-2021 yillarda O'zbekiston Respublikasini rivojlantirishning 5 ta ustuvor yo'nalishi bo'yicha harakatlar strategiyasining 5-yo'nalishi aynan diniy bag'rikenglik va millatlararo totuvlikni ta'minlash masalasiga bag'ishlangani prezidentimiz va hukumatimizning xalqaro hujjatlarda belgilangan umumiy insoniy vazifalarga qaratayotgan yuksak e'tiborining namunasi hamdir. Qolaversa, prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevning 2017-yil 19-sentyabrda Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasining 72-sessiyasida ma'rifat va diniy bag'rikenglik deb nomlangan maxsus rezolyutsiya qabul qilish tashabbusi bilan chiqqani jahon hamjamiyatining diqqatini tortdi. Mazkur hujjat barchaning ta'lim olish huquqini ta'minlash, savodsizlik va jaholatga barham berishga ko'maklashish, eng muhimi, bag'rikenglik va o'zaro hurmatni qaror toptirish, diniy erkinlikni ta'minlashga qaratilgani bilan e'tiborga molikdir.